bir narsa to'g'risida men bir ma'zur gap aytmoqchiman. Sababi juda ko'p odam, juda ham ko'p odam telefon qilyapti, messenjerdan, telefonimdan, har Telegramdan telefon qilyapti. Xuddi sizga o'xshab jiddiy masala deyishyapti, oilaviy masala, ko'rishib gaplashaylik, qachon vaqtingiz bor, qachon boraylik deyishyapti. Mana shu savollarga umumiy javob aytib qo'ymoqchiman, birodarlar, shaxsiy ko'rishib, ya'ni shaxsiy vaqt ajratib bir odam bilan ko'rishib gaplashishlik ixtiyori o'zimda emas. Buni sabablari ko'p. Men rasmiy joyda ishlayman. Rasman ya'ni darslarga borishim kerak. Mana hozir ertaga yana dars qo'yib qo'yishdi menga. Shanba kuni yana darsim bor. Yakshanba kuni o'zimni shaxsiy ishlarim bor. Men bundan tashqari tijorat, o'zimni boshqa oldi-berdi kunlarim bor. To'satdan safarga ketib qolish ehtimolim bor. Telefon qilishyapti-da, masalan, xo'p, hozir vaqtingiz bo'lmasa qachon boraylik deyishyapti. Masalan, uzoq joydan kelib bir ziyorat qilaylik deyotganlar. Alloh ajrlaringizni bersin. Biz unga loyiq bo'lmasak-da, bizni hurmat qilgan odamlar ko'p. Qachon vaqtingiz bor deyishyapti. Men xijolat bo'lyapman. Qachon vaqtim borligini ayta olmayman. Ya'ni hozir suhbatni tugatgandan keyin shunda chiqib turib bir joyga ketib olish ehtimolim bor. Hech kimga va'da bera olmayman. To'ylarga, ihsonlarga, xayriyalarga aytishadi, bora olmayapman. Masalan, ertaga ertalab shunaqa xayriya bor deysa, vaqtim bo'lsa boraman mehmondorchilikka. Men odam ajratmaymanki. Lekin eng katta xijolatlik qachon vaqtingiz bor degan gapga javob bera olmayman. Chunki juda ishim ko'p. Asosan suhbatlar jonli muloqotlar orqali, mana Zoom orqali amalga oshirilyapti. Bugun ham bir kishi ko'p urinishlar bilan bir joyda biz kechki tamaddida turganimizda keldi. Ancha izladim dedi, qidirdim dedi. Xo'p, nima savolsam? Ushtaloq masalasi dedi. Men ushtaloq masalasiga aralashmayman. Oila masalalariga mutlaqo aralashmayman. Ya'ni aralashmayman degani ya'ni fatvo bo'limi qilish kerak bo'lgan masala, erkak kishi kelib savol qilyapti, ayoli ham bo'lish kerak bu masalalarda. Bunga o'xshagan mavzularga meni ma'zur ko'rasizlar. Taloq masalasi, oldi-berdi masalalari, bunga o'xshagan masalalarda o'sha ahli ilmlarimiz bor, fatvo bo'limimiz bor, diniy idorada ulamolar kengashlari bor. Ularga murojaat qilishlikni iltimos qilaman. Men agar bu masalada biroz nuqsonli ishga qo'l urayotgan bo'lsam, meni ma'zur ko'rasizlar.